Masha va Dashaning o'limiga chiday olmagan ularning ota-onasi samolyotda samolyotning bir taraf dvigateli ishlamay qolganligi sababli samolyotdan qulab bo'lgani va tez kunlarda Mashaning ota-onasi qizini ko'rgani samolyotda kelishi kutilmoqda. Va Mashaning ota-onasi qachon qaytish haqida esa hozircha hech qanaqa ma'lumot yo'q va ularning hamsharpasi tezroq qaytishini intizorlik bilan kutib qolamiz.